Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Kino Time. Bugun biz sizlarga dramatik triller Hayotdan keyin film haqida aytib beramiz. Filmda yosh o'qituvchi qiz avtohalokatga uchrab vafot etadi, lekin qizning tanasi bilan morg xodimi jirkanchliklar qila boshlaydi. Voqealar rivojini albatta filmni oxirigacha ko'rib bilib olamiz. Agar film sizga yoqqan bo'lsa, albatta videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Qulayroq joylashib oling, biz boshladik. Film boshida morg xodimi Elliot Deaconni ko'ramiz. U morgda ishlab, marhumlarni dafn marosimiga tayyorlaydi. Keyingi kadrda biz Anna Taylorni ko'ramiz. U o'rta maktab o'qituvchisi bo'lib, hozir yigit Pol bilan yaqinlik qilmoqda. Ammo romantik vaziyatga qaramay, qiz bundan umuman rohatlanayotganga o'xshamaydi. Kechqurun Anna sobiq pianino o'qituvchisining dafn marosimiga keladi. U marhumga yaqinlashganida o'likning lablari qimirlagandek bo'lib, Annani dahshatga soladi. Lekin qayta qaraganida hammasi odatdagidek ekanini tushunadi va bu faqat tasavvur ekanini anglaydi. O'sha kechasi qiz Pol bilan hashamatli restoranda uchrashadi. Pol qizga kompaniya bosh ofisiga ko'tarilganini va shu sababli Chikagoga ko'chish kerakligini aytadi va cho'ntagidan uzuk chiqarmoqchi bo'lib, unga uylanish taklifini bildirmoqchi bo'ladi. Ammo Pol hali gapini tugatmasidan Anna uni aksincha ajrashmoqchi deb o'ylab, jahli bilan tortisha boshlaydi. Pol tushuntirishga urinadi, lekin Anna hech narsa tinglamay ketib qoladi. Qizning ko'ngli buzilganicha mashinaga o'tirib, kuchli yomg'ir ostida yo'lga chiqadi, lekin afsuski, avtohalokatga uchraydi. Keyingi sahnada Anna dafn uyida murdani tayyorlash stolida ko'rinadi. Yuzi oqarib ketgan, peshonasida esa jarohat bor. Oradan ko'p o'tmay Elliot kirib, qizni dafn marosimiga tayyorlay boshlaydi. Erkak qizni echintirganida Anna birdan ko'zlarini ochadi va bu qayer ekanini so'raydi. Elliot hech qanday hayajonsiz, sokin ohangda unga bu dafn uyi ekanini va u endi o'lganini aytadi. Shuningdek, Elliot Anna metal quvurlar ortilgan yuk mashinasiga urilganini va 8 soat avval halok bo'lganini qo'shimcha qiladi. Shunda Anna qo'rquvga tushadi. Elliotning gaplariga qaramay, o'zi o'lganiga ishonmaydi. Elliot esa uni faqat narigi dunyoga o'tish jarayonida deb tasalli beradi. Bu vaqtda Pol uyg'onib, Annaga bir necha bor qo'ng'iroq qiladi, ammo qizning buyumlari hozir Elliotning yonida va u Polning qo'ng'iroqlarini e'tiborsiz qoldirib, boshqa marhumlarning buyumlari saqlanadigan xonaga qo'yib qo'yadi. Annani hech qayerdan topa olmagan Pol uning onasining oldiga boradi. Onasi esa unga sodir bo'lgan avtohalokat haqida aytib, Annani vafot etganini bildiradi. Shu bilan birga, Annani yomon ob-havoda mashina haydashiga yo'l qo'ygani uchun Polni ayblaydi. Dafn uyida esa Elliot Annaning jarohatlarini tikadi. Anna esa og'riq sezmayotganidan hayron bo'ladi. Oradan biroz vaqt o'tib, Annaning nogiron onasi dafn uyiga keladi. Ayol yig'lagancha Annaning murdasi bilan gaplashardi. Ketishdan oldin ayol Elliotdan qizining soch rangini tabiiy holiga, jigar rangga qaytarishni iltimos qiladi. Keyinroq Anna uyg'onib, xonada yolg'iz ekanini ko'rib, kuch yig'ib o'tirib oladi. So'ng xona telefoniga yaqinlashadi, ammo u ishlamasdi. Shu payt Pol dafn uyiga kelib, Elliotdan sevgilisini ko'rishga ruxsat so'raydi, lekin Elliot uni ichkariga kiritmaydi. Chunki Polning Annaga nisbatan hech qanday huquqiy aloqasi yo'q. Polning ovozini eshitgan Anna baqiradi, eshikni bor kuchi bilan uradi, ammo hech kim uni eshitmaydi. Keyin Pol politsiya bo'limiga borib, tanishi Tomdan Annani ko'rish uchun yordam so'raydi, ammo Tom ham bu borada hech narsa qila olmasligini tushuntiradi. Bu orada Anna xonani aylanib yurib, stol ustida yana bir marhum tanani ko'radi. Qiz o'zi ham shunday holatga tushmasligi uchun qaychini olib, Elliotni kutadi. Elliot kirishi bilan Anna unga hujum qiladi. Lekin Elliot bunga parvo qilmay, senga zarar yetkaza olmayman, chunki sen allaqachon o'lgansan deydi. Anna esa unga qarshi chiqib, agar o'lgan bo'lsam, qanday qilib gapirayotgani va hammasini sezayotganini so'raydi. Elliot shu payt o'liklar bilan gaplashish qobiliyati borligini ochib beradi, ya'ni u maxsus iste'dodga ega ekan. Shuningdek, Elliot Annadan hayotga qaytishga intilishni bas qilishni so'raydi, chunki 3 kundan keyin uning dafn marosimi bo'ladi va u abadiy qabrga qo'yiladi. Keyingi sahnada Elliot yana bir keksa ayol jasadini marosimga tayyorlamoqda. Shu payt Annaning o'quvchilaridan biri Jack kirib kelib, ustozini ko'rmoqchi ekanligini aytadi, lekin Elliot marosim juma kuni bo'lishini aytib, boladan hozircha ketishni so'raydi.
Ertasi kuni Elliot Annaga dafn marosimi uchun kiyadigan ko'ylaklarni olib keladi. Elliot chalg'iganida Anna uning cho'ntagidan kalitlarni olib qo'yadi. Keyin Elliot kasalxonadan yangi marhumni olib kelish uchun yo'lga chiqadi. Anna esa kalitlar yordamida eshikni ochishga urinmoqda. Elliot yo'lda benzin quyish uchun to'xtaydi va kalitlarni unutganini sezadi. Shunda darhol dafn uyiga qaytishga majbur bo'ladi. Bu orada Anna eshikni ochishga ulgurib, uyni ko'zdan kechirib, nihoyat telefon topadi. Darhol Polga qo'ng'iroq qilishni boshlaydi. Uzoq jiringlashdan so'ng Pol nihoyat qo'ng'iroqqa javob beradi. Ammo bu ham tasavvurida sodir bo'lyapti deb o'ylab, tezda go'shakni qo'yadi. Shu payt Elliot ham kirib keladi. Qizni tinchlantirishga harakat qilib, oynaga qarashini so'raydi. Anna o'zini marhum holatda ko'rib, nihoyat o'lganiga ishona boshlaydi. Aynan shu paytda uy oldida turgan Jack Annani ko'rib qoladi va dahshatga tushadi. Yana bir g'alati hol ro'y beradi. Anna oyna oldida nafas olganda, oynada par hosil bo'ladi. Lekin buni Anna ko'rib qolmasligi uchun Elliot tezda uni artib tashlaydi. Endi Anna rostdan ham o'limiga ishonganidan so'ng Elliotning tanani tayyorlash jarayoniga qarshilik ko'rsatmaydi va qanday ukol qilayotganiga ham e'tibor bermaydi. Keyingi kuni Pol Annaning maktabiga borib, uning buyumlarini oladi. Ketayotganida Jack unga yaqinlashib, Annani kecha qizil ko'ylakda dafn uyida ko'rganini aytadi. Lekin Pol bunga ishonmaydi va Annaning o'lganini ta'kidlaydi. Dafn uyida esa bir politsiya xodimi o'z ukasining jasadini ko'rishga keladi. U jasad aynan Anna bilan bir xonada saqlanayotganini bilardi. Keyin ofitser Elliotdan ukasi bilan bir necha daqiqa yolg'iz qolishni so'raydi. Elliot xonadan chiqishi bilan ofitserning asl niyati ayon bo'ladi. U Annaning yalang'och tanasiga yaqinlasha boshlaydi. Qo'li bilan qizning yalang'och badaniga endi tegmoqchi bo'lganida Elliot qaytib kiradi va ofitserni xonadan chiqarib yuboradi. Pol uyga qaytayotganida birdan Annaning halok bo'lishidan oldin kiygan qizil ko'ylagini eslaydi. Bu unga Annaning ehtimol tirik ekanligini o'ylatadi. Keyin u shoshilinch ravishda dafn uyiga borib, Annani ko'rishni talab qiladi, lekin Elliot yana ruxsat bermaydi. Bu safar Pol uning gaplarini inkor etib, kuch bilan ichkariga kiradi va Annani chaqira boshlaydi, lekin javob yo'qligini tushunadi. Keyin esa u yerdan ketib, politsiya bo'limiga borib, Tomga Annaning hali tirik ekanligini aytadi. Ammo uning da'vosini tasdiqlovchi hech qanday dalil bo'lmagani uchun Tom unga ishonmaydi. Nihoyat dafn kuni keldi. Elliot Annani tobutga joylashtirib, yana dori yuborishga hozirlanmoqda. Shunda Anna Elliotdan o'zini so'nggi marta oynada ko'rishni so'raydi. Elliot esa ikkilanmay oynani beradi. Anna gapirayotganida oyna parlanganini sezadi. Shu lahzada u Elliot uni aldab kelganini va u hali tirik ekanligini anglaydi. Annani vahima bosib, qarshilik ko'rsatmoqchi bo'ladi, lekin Elliot dori yuborib, qizni yana hushidan ketkazadi. Bir necha daqiqadan so'ng hamma dafn zalida to'planadi. Oradan biroz vaqt o'tib, Pol ham keladi va uzukning Annaning barmog'iga taqadi. Shu payt Annaning lablari va qovoqlari biroz qimirlab qo'yadi. Buni sezgan Pol yana gallyutsinatsiya bo'lyapti deb o'ylab, tobutni yopadi. Dafndan so'ng Pol ichkilik ichmoqda. Elliot uning oldiga keladi. Pol esa Annani tiriklayin ko'mganlikda uni ayblaydi. Elliot, balki haqdirsan, borib o'zing tekshir deydi. Shunda Pol g'azablanib uni yoqasidan ushlaydi, lekin Elliot unga ko'p vaqt qolmaganini tushuntiradi. Pol vaziyat jiddiy ekanini sezib, qabristonga katta tezlikda yo'l oladi. Bu orada esa Anna tobut ichida uyg'onadi va kislorod yetishmay yordam so'rab qichqira boshlaydi. Pol mast holatiga qaramay, nihoyat qabristonga yetib keldi va Annaning tobutini qazib, qandaydir yo'li bilan Annani hushiga keltiradi. Anna ko'zlarini ochgach, Polga muhabbatini izhor qiladi. Shu payt Pol g'alati ovoz eshitadi. Keyin Pol dafn uyida o'ziga keladi. Elliot uning ustida turib, uni ham Anna kabi marosimga tayyorlamoqda. Elliot unga u aslida qabristongacha yetib bora olmaganini, yo'lda avtohalokatga uchrab, halok bo'lganini aytadi. Pol esa tupurdim senga deydi. Film ham ma'no mazmuniga tupurilganicha shu yerda tugaydi. Hammaga salom do'stlar, siz Kino Time kanalidasiz. Bugun biz sizlarga dramatik triller O'lja filmi haqida aytib beramiz. Filmda yosh bir qiz noma'lum mavjudot bilan to'qnash keladi. Bu maxluq yengib bo'lmas kuchga ega edi, lekin yosh hindu qiz maxluq bilan kurashish yo'lini topadi. Voqealar rivojini albatta filmni oxirigacha ko'rib bilib olamiz. Video boshlanishidan oldin eslatib o'tamiz, agar film sizga yoqqan bo'lsa, albatta videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Film nomini esa opisaniyada yoki izohlarda qoldiramiz. Ekranga yaxshilab joylashib oling. Biz boshladik.
Film 1720-yillardagi Amerika hindu qabilasidan bo'lgan yosh qiz Hebbi bilan boshlanadi. Har kuni ertalab bu qiz oziq-ovqat yig'adi, so'ngra majburiy mashg'ulotlar bilan shug'ullanadi. Bir kuni qiz ov qilayotganida osmonda noma'lum shovqin eshitiladi, lekin qiz bunga unchalik e'tibor bermay, o'lja ortidan tushadi. Ammo ko'p o'tmay tasodifan osmondan tushayotgan kosmik kemani ko'rib qoladi. Keyin Hebbi bu hodisani Tabbiga aytadi va buni bo'ron xabarchisini belgisi deb tushuntiradi. Keyin esa Hebbi lagerga qaytadi. Bu paytda esa yovvoyi maxluq kemasidan tushib, yangi ovni boshlashga kirishadi. Biz yana qishloqqa qaytamiz. Bu yerda odamlar yo'lbars hujum qilganini aytishmoqda va jangchilar guruhi o'ljani izlashga chiqadi. Birozdan so'ng ular hayvon izlarini topib, jarohatlangan jangchilarni ko'rishadi. Lekin Heppini nimadir bezovta qilardi. Nega yo'lbars o'z o'ljasini yemagan? Albatta bu yerda boshqa bir mavjudot ham bor bo'lishi mumkin deydi. Tabbi esa bu gaplarni jiddiy qabul qilmaydi va hammasini hal qilaman deb javob beradi. Ular qishloqqa qaytishadi. Bu orada Heppi ilgari hech qachon ko'rmagan izlarni payqaydi. Izlar daraxt tepasiga olib bormoqda. Heppi bu haqida jangchilarga ham aytadi, lekin ular yana qizga ishonmaydi. Shunda Heppi ukasi bilan Pakoni olib, yana yo'lga chiqadi. Ular tobora ko'proq izlarga duch kelishadi. Tunda esa atroflarida kimdir aylanib yurganini bilishadi. Heppi ukasiga bu yerda ilgari hech kim ko'rmagan bir mavjudot borligini aytishga harakat qiladi, lekin Tabbini bu qiziqtirmaydi. U faqat yo'lbarsni ovlash uchun kelgan. Keyin ular daraxt tepasiga chiqib, yo'lbarsni poylashadi. Shu payt yovvoyi puma Pakoga hujum qiladi. Keyin esa Heppini nishonga oladi. Shu payt uzoq o'rmondan qizil nur porlaydi. Bu esa Heppini e'tiborini chalg'itib, daraxtdan qulab tushishiga sabab bo'ladi. Heppi uyg'onganida esa lagerga qaytganini tushunadi. Ukasini olib kelgan edi. Ertasi kuni esa Heppi hech kimga sezdirmay qishloqni tark etib, tog' ortiga yo'l oladi va u yerda g'alati yashil suyuqlikni va izlarni ko'radi. Bu paytda yirtqich maxluq yangi nishonni poylamoqda. Bo'ri hatto maxluqqa kichik bo'lsa-da jarohat yetkazadi, lekin natijada baribir bo'ri halok bo'ladi. Bu orada Heppi o'z tomogafkasini ipga bog'lab, qurol yasaydi. Kechga yaqin u it bilan dam oladi. Ertasi kuni esa ov yana davom etadi. Maxluq yashiringan joyidan chiqib, Heppining izidan yurishni boshlaydi. Heppi esa yo'lida ketayotib botqoqqa tushib qoladi va ko'p vaqtini u yerdan qutulishga sarflaydi. Shu vaqtda ayiq Heppini payqab qoladi. Shunda qiz yashirinishga majbur bo'ladi, lekin ayiq tayyor o'ljasini tashlab ketmoqchi emas. Shu paytda esa maxluq ko'rinish beradi va ayiq bilan jang qilib, uni o'ldiradi. Buni ko'rgan Heppi qo'rquv ichida qochib ketadi. Oradan 1 soat o'tganidan keyin qizning ortidan qabilaning jangchilari kelishadi, chunki qizning ukasi uni orqaga qaytarishni buyurgan edi. Lekin Heppi ko'rgan dahshatlarni ularga tushuntirmoqchi bo'lganida, uning gapiga hech kim ishonmaydi va qizni aqldan ozgan deb uni yana olib ketishadi. Maxluq esa bularning barchasini kuzatib turadi. Shu payt tasodifan jangchilardan birining ustiga 3 nuqtali lazer nishoni tushadi va yo'q qilinadi. Shunda hindular tezda qarshi hujum qilishga urinishadi. Hattoki maxluqqa zarba berib, uning asl qiyofasini ko'rishadi. Shunda jangchilar kuch sinab ko'rishga harakat qiladi, lekin texnologik ustunlik maxluq tarafda edi. Keyin Heppi tirik qolgan jangchi bilan tezda qochib, o'tlar orasiga berkinadi, lekin ular maxluqning infra ko'rish tizimi borligini va ularni kuzatayotganini bilishmasdi. Keyin hindular qochishni boshlaydi. Lekin maxluqning tezligi insonnikidan ancha yuqori edi. Natijada faqat Heppi tirik qoladi, ammo qiz qopqonga tushib qoldi. Shunga qaramay maxluq qizni o'ldirmaydi. Bu orada Heppining ortida mahalliy bosqinchilar paydo bo'ladi. Kechqurun esa Heppi o'zini bosqinchilar hududida ko'radi. Keyin bosqinchilardan biri qizdan kimdan qochganini so'raydi. Bosqinchilarning fikricha, bu yerda dahshatli ovchi bor. Qiz o'ylanib turganida bosqinchilar qizning ukasini olib kelib, endi ikkovlaringda o'ylash uchun yetarlicha vaqt bor deb, ularni daraxtga bog'lab qo'yishadi. Heppi va ukasini o'lja sifatida o'rmon o'rtasida qoldirishadi. O'zlari esa uzoqdan kuzatib turishardi. Ammo maxluq allaqachon shu yerda edi va ularning ortidan shovqinsiz hujum qilmoqda. Heppi va ukasi qochishga urinishadi. Shu payt yirtqich maskirovkani o'chiradi, chunki kulvachang baribir uni ko'rsatib qo'yotgan edi. Keyin Heppi maxluq qonxo'rovchi emasligini taxmin qiladi, chunki qiz qopqondaligida yirtqich uni ko'zdan kechirib, jarohatini ko'rib ortga chekingan edi. Lekin birdan yirtqichning o'zi ham qopqonga tushib qoladi. Shunda bosqinchilar tezda hujum boshlaydi, lekin maxluq yana kuchli bo'lib chiqdi. Tirik qolganlar esa quroldan o'q uza boshlaydi, ammo barcha o'qlar qalqon tomonidan to'sib olinadi. Keyin maxluq daraxtlar
tepasiga sakraydi va mayoqlarini tashlab, qolgan bosqinchilarni yo'q qiladi. Bu orada Happy lagerga bostirib kirib, bir necha bosqinchini yo'q qiladi va itini qutqaradi. Maxluq esa o'z jarohatlarini bir lahzada davolaydi. Biroz o'tib, Happy bir bosqinchiga yordam berib, evaziga esa unga qurolni qanday ishlatishni o'rgatishni so'raydi. Lekin ularning suhbati yirtqich kelishi bilan tugaydi. Lekin bu safar maxluq issiqlik izini ko'ra olmaydi, chunki bosqinchi Happy bergan tana haroratini pasaytiruvchi vositani ichgan edi. Shunda Happy maxluq insondan chiqayotgan issiqlik nurini ko'ra olishini tushunadi. Bu orada it va ukasi yordamga yetib keladi. Ukasi maxluqning dubulg'asiga zarba berib, uni yechib tashlaydi. Maxluq otgan o'q esa dubulg'adagi lazer nishoni tomon uchadi. Happy esa buni payqaydi. Keyin esa maxluq tezda dubulg'asini kiyadi. Ukasi maxluqni chalg'itayotganida Happy qurolni qayta o'qlab, maxluqni nishonga oladi, lekin quroldan o'q uzilmaydi. Ukasi esa bundan foydalanib, maxluqni yaralashga muvaffaq bo'ladi. Happy yana qurolni qayta o'qlayotganida, ukasi maxluqqa qarshi yolg'iz o'zi jang qiladi. Maxluq esa yutqazayotganini sezib, yana ko'rinmas rejimga o'tadi. Keyin Happy ukasiga qoch deb baqiradi, lekin ukasi maxluqning nishoni Happy emas, balki o'zi ekanligini aytadi va bu gap uning oxirgi so'zi edi. Kechga yaqin Happy omon qolgan bosqinchini ko'radi, lekin uni o'ldirishga jur'at etmaydi. Uni shunchaki hushidan ketkazadi. Bu ukasi uchun qasos edi. So'ngra haroratni pasaytiruvchi dori qabul qiladi. Bu esa yirtqich kelganida uni ko'rinmas qilardi. Kutilganidek bu maxluqni chalkashtirib yubordi. Happy esa aniq zarba berib, maxluqning niqobini qo'lga kiritadi. Maxluq endi ustunlikka ega emas, chunki niqobsiz atrofni yaxshi ko'ra olmaydi. Bu vaziyatdan foydalanib Happy daraxtga chiqib oladi va qulay vaziyat bo'lganida yirtqichning ustiga sakrab, bir necha bor zarba beradi. Lekin bu maxluqni yo'q qilish uchun yetarli emasdi. Yirtqich hali ham kuchli. Happy esa maxluqning qurolidan foydalanib, uni qo'lini kesib tashlaydi. Lekin shunda ham maxluq jang qilishda davom etadi. Kurash avjiga chiqmoqda. Shu payt Happyning iti kelib, unga yordam beradi. Keyin maxluq qurolini Happyga qaratadi, lekin nishon o'zi ekanini bilmasdi. O'q uziladi. Nihoyat maxluq o'z quroli yordami bilan vafot etadi. Yana yangi tong otdi. Happy esa hech kim unga qarshi chiqa olmagan maxluqning boshini olib qishloqqa qaytmoqda va shu bilan qiz qabilaning yangi sardoriga aylanadi. Film esa shu yerda tugaydi. What happened? What is it? O'limdan keyin inson ruhi bilan nimalar sodir bo'lishi haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Amerikalik bir guruh olimlar buni bilish uchun o'layotgan bemor ustida tajriba o'tkazishdi. Natijada esa dahshatli holatning guvohi bo'lishdi. Voqealar rivojini albatta videoni oxirigacha ko'rib bilib olamiz. To'liq videolar esa Telegram kanalimizda, kanal slikasi opisaniyada. Diqqat, yuragi bo'shlar va homilador ayollar ko'rish tavsiya etilmaydi. Film Anna ismli shifokor bemorni ko'rish uchun palataga kirishi bilan boshlanadi, lekin bemor g'oyib bo'lgan edi. Keyin Anna nimalari bo'layotganini bilish uchun resepshinga boradi, lekin u yerdagi qizlar ham bemor haqida hech narsa bilishmasdi. Shu payt ulardan biri, balki morgdan izlab ko'rishimiz kerakdir deydi. Anna esa qanday qilib bo'lmasin, bemorni o'lik yoki tirigini topishni buyurib, o'zi chekish uchun tashqariga chiqadi. Anna endi chekmoqchi bo'lganida kasalxonadan o'liklarni morgga olib boradigan maxsus mashina chiqayotganini ko'rib qoladi. Keyin Anna, balki ular uning bemorni olib ketayotgan bo'lishlari mumkin deb, mashina ortidan kuzatishga qaror qiladi. Nihoyat mashina qandaydir begona hududga kelib to'xtaydi. Anna esa ularning ortidan bino ichiga kiradi. Ichkariga kirgan Anna bu yerdagi yashirin va noqonuniy holatni ko'rib hayron qoladi. Keyin ishchilardan biri bu maxsus xona ekanligini va bu yerga begonalar kirish taqiqlanishini aytib chiqib ketishini so'raydi. Shunda Anna, bu yerga meni bemorim, meni roziligimsiz olib kelingan deb bemorni qaytarishlarini talab qiladi. Aks holda politsiya chaqirishini aytadi. Keyin laboratoriya rahbari kelib, bemoringiz allaqachon o'lim yoqasida, lekin u o'limi bilan bizga o'limdan keyingi sirlarni ochishga yordam berishi mumkin deb rejalarini tushuntira boshlaydi. Annaga maxsus xonani ko'rsatib, bu xona zamonaviy texnologiyalar bilan qoplanganini va u yerdagi magnit maydoni, ultra binafsha nurlar, xonadan havoni so'rib tashlash uchun maxsus pompa va boshqa ko'plab eksperiment uchun mo'ljallangan texnikalar haqida aytib beradi. Maqsad inson o'lganidan keyin uning ruhi bilan nimalar sodir bo'lishini bilish. Yana olimning aytishicha, bu kvant texnologiyasi bunday murakkab ishni qila olar ekan, lekin Annaga bu ishlar yoqmaydi va bemorini qaytib berishlarini talab qiladi.
Shunda rahbar gap boshlab, "Biz yangi sirlarni ochishga juda yaqinmiz. Bemoringiz esa bir necha soatdan keyin baribir o'lib ketadi. Lekin agar siz rozilik bersangiz, biz uning ruhi bilan muloqot qilishimiz mumkin", deydi. Keyin Anna bemorni ko'rmoqchi ekanini aytadi. Bemor kelganida Anna unga dorilarini berishlari kerakligini va bemorning roziligisiz tajriba o'tkazish noqonuniy ekanini tushuntiradi. Shunda rahbar ma'lumot daftarchasini olib, erkakning yaqinlari yo'qligini va bu haqida hech kim bilmasligi mumkinligini aytadi. Bu gaplardan keyin Anna nihoyat eksperimentga rozi bo'ladi va nihoyat bemor o'sha maxsus xonaga kiritilib, tajriba boshlanadi. Keyin ular ekran qarshisiga o'tirib, bemorning o'lishini kutishadi. Oradan ko'p o'tmay, jon uzilish jarayoni boshlanadi va hammaning ichida chuqur hayajon. Olimlar esa tezda joylarini egallab, vaziyatni o'rganishmoqda. Rahbar esa bo'layotgan ishlardan mamnun. Nihoyat bemorning joni uzildi. Amin. Lekin olimlar bemor massasi faqatgina 21 grammga kamayganidan boshqa hech narsani kuzatishmadi. Keyin shifokor Anna kamera oynasiga yaqinlashadi va shunda dahshatli voqea sodir bo'ladi. Anna bemor ruhini ko'rib, dahshatdan baqirib yuboradi. Lekin olimlar nima bo'layotganini tushunishmasdi, chunki ruh faqatgina shifokor Annaga ko'rinayotgan edi. Keyin to'satdan ruh bezotlana boshlaydi, xuddi dahshatli nimadandir qochishga urinayotgandek. Shifokor esa biz uni qo'yib yuborishimiz kerak. U qopqonga tushib qoldi va nimadandir qo'rqmoqda deydi. Lekin olimlar uning gapiga ishonmay, u shunchaki o'yin qilyapti degan fikrga borib, Annadan spektaklni to'xtatishni so'rashadi. Olimlardan biri Annani chaqirib, "Balki siz charchagan bo'lishingiz mumkin. Bir oz dam olib oling", deb maslahat beradi. Ayol esa "Men aqldan ozganim yo'q", deb javob beradi. Shu payt boshqa olim kelib, ularni chaqirib, ekranda qandaydir holatlar sodir bo'layotganini ko'rsatadi. Harakat ichkaridan tashqariga emas, balki tashqaridan ichkariga bo'layotgan edi. Keyin ruh Anna uni ko'rayotganini bilib, shifokordan yordam berishini so'raydi. Shu payt ruh nimadandir qo'rqib ketadi. Bu holat esa ekranda ham ko'rinadi. Rahbar esa "Nihoyat biz buni uddaladik. Endi ajalni ko'rishimiz mumkin", deydi. Shifokor esa "Bu ishimiz noto'g'ri. Bundan yaratganning g'azabi kelishi mumkin", deb qurilmani o'chirishlarini so'raydi. Lekin hech kim uning gapiga quloq solmaydi. Shunda Anna o'zi qurilmani o'chirishga qaror qiladi. Bu orada esa maxsus xonaning qobig'i yorilib, ichkariga nimadir kirgani ko'rinadi. Shu pallada Anna qurilmani o'chiradi. Ruhning esa yo'li ochilib, nihoyat osmonga ko'tariladi. Shundan keyin qurilmani yana yoqishadi. Olimlar esa nimalar bo'layotganini tushunmay qolishadi. Annani tinchlantirish uchun boshqa xonaga olib kirgan olimlardan biri shifokor nimani ko'rganiga qiziqib, ayoldan so'raydi. Ayol esa "Hammasi tugadi. Ruh u yerdan ketdi", deb javob beradi. Shunda olim "Keyingi tajribamizda buni albatta bilib olamiz", deydi. Boshqalar esa xona ichida hali ham g'alati holatlar bo'layotganini sezishadi. Balki qobiq yorilganida xonaga nimadir kirgan bo'lishi mumkin va endi u yerda qolib ketgan. Shunda olimlar "Biz uni ushladik", deydi. Lekin aynan nimani ushlashganini bilishmasdi. Rahbar esa bunga ishonmay, eshiklarni ochishni buyuradi. Olimlar esa biroz vaqt berishini so'rab, Annani chaqirib, undan xona ichida biror narsa ko'ryaptimi yoki yo'qmi so'raydi. Anna esa oynaga yaqinlashib, g'alati maxluqlarni ko'radi. Ulardan biri esa Annaga "Jim" degan belgi beradi. Shunda Anna olimlarga "U yerda hech nima yo'q", deb javob berib, "Eshiklarni ochavering. Endi nima bo'lishini bilib olamiz", deydi. Film esa shu yerda tugaydi.